Vaqt o'tadi, kunlar o'tadi, yil o'tadi, umr ketadi, bir kun biz ham o'tib ketamiz. Bizni ko'rib hayron bo'lmangiz, biz bir inson oliyjanobmiz. Bir kun kelib biz ham o'tamiz. Sen butun olamda shu qadar shuhrat qozonasan va sendan har qanday zulmat nari ketadi. Chumoli falsafasi. Men bolalarga doimo chumoli falsafasi deb nomlangan to'g'ri hayot yo'lini o'qitib kelaman. Chumolilar hayratda qoldiradigan 4 ta konsepsiyadan iborat ajoyib falsafaga ega. Birinchidan, chumolilar hech qachon ortga qaytmaydilar. Agar biror yoqqa ketayotgan bo'lsa, xalaqit bersangiz yoki to'xtatishga urinsangiz, ular darrov boshqa yo'lni topadilar. Qanday ajoyib falsafa! Hech qachon taslim bo'lmaslik, orqaga qaytmaslik, har qanday usulni qo'llab aytilgan joyga yetib borishi. Ikkinchidan, chumoli yozi bo'yi qishni g'amini yeydi. Hamma vaqt yoz bo'lib turmaydi. Yozda ortiqchasini qishga g'amlaydi.